O'zbekiston Respublikasining 1989-yil 21-oktyabr Davlat tili haqidagi qonun qabul qilindi. Bu qonun o'zbek xalq milliy ohangini rivojlanishda, mamlakat mustaqilligini mustahkamlanishida, madaniy merosning tiklanishida muhim rol o'ynadi. Mazkur qonun-qoidalar O'zbekiston Konstitutsiyasida mustahkamlab qo'yildi. Konstitutsiyaning 4-moddasiga binoan, O'zbekiston davlat tili o'zbek tilidir. Ona tilim desam birdan, turkiy Turon bosh ko'tarar, tosh bitiklar, O'rxun xati, ilmu urfon bosh ko'tarar. Ona tilim desam nogoh, qad rostaydi Alpomishlar, Go'ro'g'liyu Kuntug'mishlar, qadim arkon bosh ko'tarar. Ona tilim desam yo haq, Motrudiy, Zamaxshariy, Buxoriylar qonda yoqqan nuri Qur'on bosh ko'tarar. Ona tilim desam masrur, Beruniyning qomuslari, Ibn Sino malham tutgan dardga darmon bosh ko'tarar. Ona tilim desam mag'rur, yarim jahon tilga kirar, silsilasi zilziladay sohibqiron bosh ko'tarar. Ona tilim desam abad, Navoiydan navo kelar, besh qit'aga nur taratgan beshta doston bosh ko'tarar. Ona tilim desam shahdam, saf tortgaydir ulug' beklar, Ali Qushchi hushin olgan yulduz osmon bosh ko'tarar. Ona tilim desam yo rab, so'z yonadi otash misol, mashrabini dorga osgan g'ofil arqon bosh ko'tarar. Ona tilim desam yig'lar, Uvaysiylar, Nodiralar, momolarim nazm etgan Latif Xoqon bosh ko'tarar. Ona tilim desam o'rtab, shahid ketgan Qodiriylar, Avloniylar, Usmon Nosir, Fitrat Cho'pon bosh ko'tarar. Ona tilim desam titrab, G'ofur G'ulom, Oybek Qahhor, Mirtemirlar umri yegan buyuk armon bosh ko'tarar. Ona tilim desam shaksiz, haqqim ko'pdir dunyolarda, buyuklarni bot-bot bergan pokiza qon bosh ko'tarar. Ona tilim desam endi, o'z tilimda o'zbekka xos, men so'z aytsam bani bashar, jumla jahon bosh ko'tarar. Ona tilim desam bugun, ajdodlarim qarang, qarang, yana sharqda yangilagan O'zbekiston bosh ko'tarar.